Assalomu alaykum, avtomobil obunachilari. Ekran qarshisida har doimgidek Sevara Ismailova. Bugun biz Namangan shahridagi hashamatli Hyundai avtosalonidamiz. Bugungi mavzuyimiz, bugungi videoyimizni diqqat bilan tinglashni tavsiya qilib qolaman. Sababi, endi sizda zo'r imkoniyat bor. Yangi yilni yangi Stariya bilan qarshi olishingiz mumkin. Muddatli to'lovga xarid qiling. Eng asosiysi 30 million chegirma bilan. Bular haqida video davomida gaplashamiz. Biz o'z ananalarimizga rioya qilamiz. Stariyani dvigateldan gap boshlaymiz. 3.5 dvigatel 249 ta ot kuchiga ega 8 ta uzatgichdan iborat avtomat korobka. Stariya kosmonavt nomiga ega serfarzand biznesmen otalarimizga yoki bir inoq kompaniyani rahbariga bemalol Stariyani taklif eta olamiz. Agar siz voha tomon sayohatga chiqmoqchi bo'lsangiz yoki toqqa sayohatga chiqmoqchimisiz, unday bo'lsa Stariyani tavsiya qilib qolamiz. Stariyada ketsangiz mikroavtobus, lekin o'zingizni avtobusda yurganday his qilmaysiz. Xuddi kosmonavtga uchayotganday his qilasiz. Bekorga kosmonavt nomi berilmagan. 2022 yil uchun Stariya ko'rinishini mutlaq o'zgartirgan, ya'ni oldi ko'rinishdan gap boshlaymiz. O'ziga xos mana bunday himoya radiator reshotkalarini ko'rsangiz, xromlangan, juda ham chiroyli. Oldi ko'rinishi ancha pastroq, demak, nima desam ekan, Stariyani hali oyna qismiga ham o'tamiz. Oynalar juda ham katta, sababi Stariyani o'rindig'i soni kattaligi uchun mikroavtobusga moslashtirilganligi sababli oldi tomoni sal tumshug'i pastroqqa qaragan, oynaklari esa kengishlangan. Mana bunday kunda yorituvchi chiroqlarimiz bor va tunda yorituvchi chiroqlarimiz ham mutlaq dioddan iborat. Demak, avariyniklarimiz ham, tumanniklarimiz ham, asosiy yorituvchi chiroqlar ham bitta joyda joylashgan. Avtomobilimizda sezuvchi datchiklarimiz ham bor va buni balon qismiga otamiz. Bizda kesish-pesish yo'q, montajlar yo'q, qanday bo'lsa shundayligicha olamiz. Qarang, avtomobilimizni balon qismi 18 dyumli bo'ladi. Tormozning sistemalari esa diskda joylashgan, orqa tomoni ham, oldi tomoni ham juda ham yumshoq. Avtomobil umuman komfort bo'yicha gap bo'lishi mumkin emas. Orqa ko'ruvchi kameralarimiz ham mavjud va yon ko'ruvchi oynalarimizda ham o'ziga maxsus spirallarimiz bor, ya'ni qishda bular yoki yomg'irda bug'lanib sizga orqa tomonni ko'rinishga hech qachon xalaqit bermaydi va sizni quvib o'tmoqchi bo'lgan avtomobillar haqida ogohlantiradi. Umuman olganda avtomobil judayam chiroyli ishlangan. Mana misol uchun hammasi elektronika 100%. Avtomobilni xarid qilsangiz hech qachon pushaymon yemaysiz, sababi komfortlik tomonidan ham judayam qulay va o'zi avtomatligi ham. Bilasiz, hozir tirbandlik ko'payib ketdi, shuning uchun borgan sari avtomat korobkali avtomobillarga bizni ehtiyojimiz juda ham katta. Bilasizmi, men avtomobil minishni Damazda o'rganganman. Damazda, misol uchun Damaz ham boshqa avtomobillarga nisbatan balandroqda, o'zingizni juda ham qulay his qilasiz. Stariya ham xuddi shunaqa, o'zingizni anchagina Stariyada qulay his qilasiz. Misol uchun, hamma narsasi elektronika, mana ko'rishingiz mumkin o'rindiqlarimizni. Bu hozir menga juda ham past ekan, buni ko'tarib olamiz va avtomobilni salon qismi haqida gaplashamiz. Muhammadali, balki salonga chiqib olasiz. Umuman olganda avtomobilni salon qismiga joylashib oldim. Menga juda ham shunaqa katta gabaritli avtomobillar yoqadi. Agar menga manga yoki katta Isuzu avtomobillarini ham syomkasiga chaqirsa, reklamasiga chaqirsa jon deb boraman, chunki juda ham yaxshi ko'raman shunaqa katta avtomobillarni, chunki o'zining ichida o'zingizni komfort his qilasiz va bemalol yo'llarni ko'ra olasiz. Va bitta narsasiga men qiziqdim, Stariyani oynaklari. Manzarani juda ham chiroyli, tabiatni tomosha qilib ketasiz. Orqa tomonga tonirovka shart emas, o'zi shundoqligicha korxonadan tonirovkasi bilan chiqqan. Va yuqori qismimiz esa ikki xil, demak bizda lyuk qism va panorama qism bor. Nafaqat haydovchi uchun Stariyada, balki orqa o'rindiqda o'tirganlar ham juda ham qulay. Demak, bizda o'rindiqlarimizda axlojdeniya, isitish va sovutish tizimlari bor. Hayhotday monitorimiz 12 dyumdan iborat. Bunda esa lokatsiya kiritib qo'yilgan, internetsiz ishlaydi va juda ham qulay. Avtomat korobkasini ko'rib turibsiz. Yug'ursiz esa start, stopdan va rol qismlarimiz elektronika. Bu yerda esa avtomobilingizni umumiy holatini bemalol ko'rib turasiz va mana bu yerlarda chamadonlari bor. Bu zo'r chamadon. Hurmatli erkaklar, ayollardan bekitgan pullaringizni mana shu yerga qo'yishingiz mumkin. Mana ko'rishingiz mumkin. Bu yerlarda, mana bu yerda ham chamadoni bor mana.
oldingizda demak pravalaringizni mana shu yerga qo'ysangiz bo'ladi. Juda ham qulay va bu yerda nima qismimiz bizda mana ko'rishingiz mumkin. Bu qisqa. Faqatgina bilasizmi, asosan mana shu joyda biz bu dunyo hujjatimiz saqlaymiz. Stariyada hujjatlaringiz bu yerda saqlaysiz. Bu yerda esa perchatka saqlanadi. Demak, siz avtomobilni o'zi kitobida ham yozilgan perchatkalarni saqlash uchun quti deb yozib qo'yilgan buni. Demak, avtomobilni remont qilishda ishlatadigan perchatkalaringizni olishingiz kerak bo'lgan joy. Endi hurmatli obunachilarim, ushbu avtomobilimizda demak, kulis kontrol, klimik kontrol, tiptroniklari mana bu yerdan sportivniy rejimga o'tkazsangiz bo'ladi yoki komfort ekoda harakatlansangiz bo'ladi. Umuman qulayliklarni aytib o'tadigan bo'lsam, juda ham ko'p. Eng asosiysi tiqillab asabingizga tegmaydi. Hamma joy yumshoq, bir qanaqadir plastmassa va yumshoq kojinli materiallarni qilingan. Va old qismida bular spiral bor. Buni kelib avtomobilga keling, avtosalonga keling, sizga hech kim so'kmaydi. Balki keyingi yil xarid qilardirsiz, balki bu yil xarid qilarsiz. Farqi yo'q, vaqtingiz bo'lganda avtosalonga keling, avtomobilni ichiga o'tiring va uni his qiling. E'tibor berib qarasangiz, oynalarda spirallar bor. Bu oynaklarni terlab bug'lanib sizning asabingizga tegmasligini ogohlantiradi va sotsiyalarimizda bular ham xudo xolisa ishlab qoladi inshaalloh. Bizada uje Toshkentda menimcha ishlayapti. Va bizada oynaklarimiz yana nimani aytib o'tishim mumkin? Masalan, unda kerakli bo'lgan hamma narsa bor. Menga buni o'rindiqlarni moslashtirish yoqdi va mana bu yerda sizni shofyor tomonidan boshqa oynaklarni boshqarish sistemalari bor. Juda ham sizga ham yoqdi Muhammad Ali, qulay, juda ham chiroyli. Komfort. И сиз албатта орқаларни ҳам сиёмка қилиб ўтқизинг-а, чунки орқа ўриндиқдагилаган бу ноқулай туғдирмасин. Чунки, биласиз, бу стария микроавтобус номини олган орқа томонга 6 киши сиғади ва у ҳам жуда ҳам комфорт. Орқага қанақа чиқилиши билан ҳаммасини монтажга қўйиб кетинг. Сиз то видео сиёмка қилгангизча мен буни 2 йиллик муддатли тўловини нархини шу йигитлардан билиб келаман. Келишдига. Stariyani orqa ko'rinishi juda ham chiroyli. Stop chiroqlari bu yerda joylashgan. Asosiy faralar esa mana bu yerda. Qarang, qanaqa bu yonganda juda ham chiroyli turadi. I bo'lsa-da mana o'ynatishlarimiz ham bor. 3.5 dvigatelligi turibdi. Buni qarang, buni qarang. Bu o'rindiqlar oldi tomonga yotadi. Bu sizga sovg'a qilib qo'shib beriladigan nimasi kavralan nima deydi kovrigi. Hurmatli obunachilarim, sizga endi ma'lumotlarni berib o'taman. Avtomobilni aytib o'tganimda 2 yilga muddatli to'lovga xarid qilishingiz mumkin. 603 million narx ostida aytilayotgan stariyaga oldindan siz to'lashingiz kerak bo'ladi. 50% to'lanar ekan muddatli to'lovga oladigan bo'lsangiz, bu esa 302 million 109 mingni tashkil qilmoqda. Demakki, bu sizni raqamlaringiz, sug'urtalaringiz, notariusga to'ladigan pullaringiz bilan birgalikda oyiga esa muddatli to'lovga 24 oyga oladigan bo'lsangiz, 12 million 587 mingdan chiqar ekan oyiga. Muddatli to'lov bu, hurmatli obunachilarim, endi esa siz agar kreditga xarid qilaman desangiz, 50% oldindan to'lov 301 million 500 mingga olasiz. Oyiga 15 million 477 mingdan 24 oyga to'g'ri kelar ekan. Demak, bemalol siz xohlasangiz muddatli to'lovga, xohlasangiz kreditga xarid qilishingiz mumkin bo'ladi. Qo'shimcha ma'lumotlarni esa avtosalonni telefon raqamlarini yozib qoldiraman. Ushbu raqamlar orqali bog'laning, hurmatli obunachilarim, sababi avtosalonni o'zi bilan bog'laning, chunki menga telefon qilsangiz har joyda bo'lishi mumkin va men faqatgina obzor uchungina avtosalonga tashrif buyuraman. Men o'zi boshqa yo'nalishda faoliyat yuritganim uchun siz telefon qilganingizda men band bo'lib qolishim mumkin, shuncha xafa bo'lib qolmang. Yaxshisi sizga shu ekranda yozib qoldirilgan raqamlarim orqali bog'lanishni tavsiya qilib qolaman. Demak, avtosalonda bugungi kunda Hyundai avtosalonida Elantra, Sonata, Tucson, Santa Fe, yana qaysi Creta avtomobillari va Staria, yaqinda Palisad avtomobillari keladi. Bemalol xarid qilishingiz mumkin. 5 daqiqada avtomobil kalitlari cho'ntagingizda bo'ladi. O'ylab kutishimiz shart emas. Siz bilan Sevara Ismailova bo'ldi. Omon bo'ling. Omonlikda ko'rishguncha barchangizni yaxshi ko'raman.